Kitoblar inson qalbining mo'jaz manzaralari. O'quvchi asar mutolaasi davomida yangi manzaralarni kashf etar ekan hayratlanadi, tafakkurga cho'madi. Shu holat o'quvchini, kitobxonni asarning qahramonlariga aylantiradi. Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar, efirda Xazinamsan kitob ko'rsatuvi. Bugun ana shunday qalb manzaralarini go'zal so'zlar bilan chiza olgan atoqli Türk yozuvchisi Rashod Nuri Guntekinning Choli qushi asari haqida suhbatlashamiz. Suhbatdoshim ichki ishlar xodimi Nilufar Mo'minova. Studiyamizga xush kelibsiz. Rahmat katta. Avvalambor mazkur ko'rsatuvga taklif etganingiz uchun Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi rahbariyati hamda shaxsiy tarkibi nomidan chuqur minnatdorchilik bildiraman. Mazkur ko'rsatuv Andijon viloyati teleradio kompaniyasi tomonidan namoyish etiladigan ko'rsatuvlarning ichida alohida muhim o'rin tutadi deb hisoblayman. Birinchi navbatda menga mazkur ko'rsatuvning nomi juda ham yoqadi. Original nom. İkinciden beriladigan savollara odamda o'ylantiradigan, o'yga toldiradigan, fikr mulohaza qilishga chorlaydigan savollar. Shuning uchun men mazkur ko'rsatuvda o'sha qatnashayotganimdan juda ham xursandman. Buning uchun sizga yana bir bor rahmat. Katta rahmat. Bu ikinci ishtirokingiz ko'rsatuvimizda. Nilufar opa, avvalgi safar Martin Eden haqida suhbatlashganmiz. Bu safar esa o'sha atoqli Türk yozuvchisi Rashod Nuri Guntekinning Choli qushi asari. Ko'nglimizdan joy olgan asarlarni qayta-qayta mutolaa qilsak ham yana mutolaa qilgimiz kelaveradi. Ishonchim komil Nilufar opa bu asarni siz ham bir emas, ikki emas, 3-4 marotaba o'qigansiz. Albatta bu asar kino qilingan bo'lsa-da, lekin biz uni baribir kitobini o'qishga alohida e'tibor qaratamiz. Endi bu asarni birinchi o'qiganingiz bilan mana ko'rsatuvga tayyorlanish jarayonida o'qiganingizda orasida albatta ancha tafovut bor. Ikkovini solishtirganda qanday farqlarni sezdingiz? Albatta, mazkur ko'rsatuv bitta asar tahliliga bag'ishlangan ekan, faqatgina o'sha asar asosida suratga olingan filmlar yoki teleseriallar asosida emas, aynan o'sha kitobni o'qib, o'qiganda ham sinchiklab o'qib, shu asarni mazmun mohiyatini o'sha tinglovchilarga yetkazib bera olish kerak deb o'ylayman. Shuning uchun ham siz to'g'ri ta'kidladingiz, men bu asarni juda ko'p marotaba mutolaa qilganman. Lekin avvalgi mutolaa bilan hozirgi qilgan mutolaamning o'rtasida yer bilan osmoncha farq bor. Men o'sha Andijon davlat universitetining o'zbek filologiyasi fakultetida o'qib yurgan kezlarimda mana shu Rashod Nuri Guntekinning Choli qushi asari butun o'sha filologiya fakultetining talabalari o'rtasida juda ko'p o'qiladigan asarlar toifasiga kirardi. Shuning uchun ham men ham mazkur kitobni qo'limga olib mutolaa qilganman. Lekin o'sha kezlarda biz hali turmushga chiqmagan, yosh, g'or qizcha bo'lganligimiz uchun o'sha Feridani boshidan kechirganlar, istiroblari ni o'sha nima deydi? Ayol jinsiga mansub bo'lganligimiz uchun hali yurakdan his qilishga harakat qilganmiz. Lekin hozirgi o'qigan mutolaam bilan oldingi o'qigan mutolaamdan farqi shundaki, hozirda biz o'sha tajribaga ega bo'lgan, turmush qurgan, oilali ayol sifatida mazkur asarni hozir sovuq aql bilan yana bir karra o'qib chiqdim. O'sha hissiyotlar, o'sha kechinmalar yana bir bor yangilandi. Shuning uchun ham men o'ylaymanki, Rashod Nuri Guntekinning Choli qushi asari qaysi yoshda bo'lishingizdan qat'iy nazar, qanday tajribaga ega bo'lishingizdan qat'iy nazar, bu sizga albatta ezgu
hissiyotlar, ezgu kechinmalar, yurakni to'lqinlari haqida o'sha yaxshi taassurotlar uyg'otadigan asar hisoblanadi. Hali ko'rsatuv boshida to'g'ri ta'kidladingiz, har bitta kitob bu bitta o'sha qalbni manzarasi hisoblanadi. Shuning uchun ham Rashod Nurguntegindi Choliqushi asaridagi bosh qahramon bo'lgan Faridani qalb manzaralari bizni har safar o'sha nima deydi, muhabbat haqida, sevgi haqida, uni to'lqinlari haqida yana bir bor o'ylashga, chuqur mushohada qilishga da'vat etadi. Ha, Nilufar opa, shu o'rinda mana ayol va muhabbat bir-birini chambarchas bog'liq tushunchada, shu bilan birga bir-birini inkor etadigan jihatlari ham bor. Mana shu ajablantiradi. Nazarimda shu tushunchalar Choliqushi asarida aynan Farida va Kamron obrazida yaqqol ochib berilganda, umuman ayolning muhabbat bilan chambarchas bog'liqligini tushunish mumkin. Lekin uni muhabbatsiz tasavvur qilish mumkinmi? Bir donishmand muhabbat haqida fikr yuritib, shunday so'zlarni bildirgan. Ya'ni muhabbat erkaklar hayotining bir qismi bo'lsa, ayollar hayotining o'zidir degan. U naqadar haq gaplarni aytgan edi. Albatta, erkak kishini muhabbati bilan ayol kishini muhabbati o'rtasida yer bilan osmoncha farq bor. Aynan bu asar Feridani otashin muhabbati haqidagi asar deb baholaydigan bo'lsak, ayol haqiqatda to'g'ri ta'kidladingiz, hech qachon muhabbatsiz yashay olmaydi. Lekin shunday toifa kishilar borki, ular muhabbat dan ko'ra o'zlarini, g'ururlarini, or-nomuslarini ustunroq qo'yadilar. Har bitta asar o'tgan safar ko'rsatuvda ham ta'kidlaganimdek, o'sha insonlarni qaysidir ezgu tuyg'uni egallashga chaqiradi, yo bo'lmasa yaxshi fazilatli bo'lishga undaydi. Shu nuqtai nazardan Farida ham shunday adabiy qahramonlardan biri hisoblanadi. Garchi Farida o'sha xolasini o'g'li bo'lgan Kamronni juda katta qalb bilan yashirin ravishda sevgan bo'lsa ham, lekin u hech qachon o'sha muhabbatini oyoq osti qilishga hech qachon yo'l qo'ymagan. O'sha garchi Kamronga bo'lgan sevgisi uni bo'yidan ham balad bo'lsa ham, lekin o'sha Kamronni unga bo'lgan xiyonati tufayli, ya'ni o'sha Yevropada Kamron amakisi bilan birgalikda 4 yil sayohatda yurgan paytda Munavvar ismli ayol bilan bo'lgan ishqiy munosabatlari sababli Farida uni hech qachon kechira olmagan. Ya'ni o'sha Kamronga bo'lgan nafratini izhor qilish maqsadida u o'sha Kamron yashaydigan joylardan bosh olib chiqib ketgan. U hayotida juda ko'p qiyinchiliklarga uchragan, juda ko'p qishloqlarda o'sha bolalarga dars bergan, lekin qayerda bo'lishidan qat'iy nazar u shunchaki o'sha muhabbatdan voz kechib ketgan inson sifatida emas, balki haqiqiy o'qituvchi, o'sha bolalarni, o'zini kasbini sevadigan ayol sifatida gavdalanaveradi. Shuning uchun ham Feridadan har qanday ayol o'rnak olsa arziydi. Uni otashin muhabbati aynan o'sha muhabbatni g'ururdan ustun qo'yganligi bilan o'sha eng go'zal qahramonlardan biriga aylandi desak mubolag'a bo'lmaydi. Nilufar opa, donishmand o'sha yozuvchilardan biri aytgan ekan, ayol bo'lmasa adabiyot bo'lmas edi. Adabiyot avvalo ayolga atab, ayol uchun uning ko'nglini olish, dilidagini bilish, ayol degan xilqat ne o'zi, shuni anglash uchun yaralgan edi degan edi buyuk yozuvchilardan biri. Umuman har bir milliy adabiyotda nazar tashlaydigan bo'lsak, mana shu Faridaga o'xshagan obrazlar ko'p. Deylik, o'sha Tolstoy yozgan Anna Karenina asarida biz butun bir millatni, rus millatini ayoli Anna Karenina timsolini yoki Kitty timsolida shu millatni fitratini, ruhiyatini ochib bergan qahramonlarni ko'ramiz-da. O'zimizda o'sha o'tgan kunlardagi Kumush yoki ikki eshik orasidagi Robiya yoki Mehrobdan chayondagi Ra'nolarda har bir millatni ayolini ruhiyati, fitratini ko'ramiz. Muvofiq shu qahramonlar misolida biz o'sha millatlar haqida, o'sha millatni ayoli haqida tushunchalarga ega bo'lamiz-da.
umuman Rashod Nuri Guntekin Feride obrazi orqali Türk ayollarının fitratını qay darajada aks ettirib olgan deb o'ylaysiz? Dünya adabiyotini ayol obrazisiz hiç qachon tasavvur etib bo'lmaydi. Masalan, o'sha Bavari xonim, Jenny Gerhardt, Baxtiqaro Kerri yoki boshqa ayolga maxsus bag'ishlangan asarlar, yo bo'lmasa o'sha ayolni ishtiroki bo'rtirgan holda aks ettiradigan o'sha siz aytgandek o'tgan kunlar, mehrobdan jayon, Jack Londonning Martin Eden asarlari shunaqa asarlar jumlasiga kiradi. Bir daqiqa tasavvur qiling, mana shu romanlarda yoki asarlarda ayol obrazisiz. U qanday qashshoq ahvolga kelgan bo'lardi. Bu asar haqida ko'plab fikrlar bildiriladi, lekin meni o'ylashimcha Choli qushi romani bu faqatgina o'sha Feride bilan Kamronni muhabbati shu romanni mavzusi desek katta xato qilgan bo'lamiz. Chunki Rashod Nuri Guntegin o'zi ham o'sha Feride ishlagan, o'qituvchilik lavozimida ishlagan, hattoki xalq ta'limi vazirligida inspektori bo'lgan va juda ko'plab o'sha ijtimoiy siyosiy sohalarda faol bo'lgan insonlardan biri hisoblanadi. Shuning uchun ham aynan Turkiya davlatini ijtimoiy siyosiy ahvoli haqida o'sha to'liq keng tasavvurga ega bo'lgan, keng tasavvurga ega bo'lgan yozuvchilardan biri hisoblangan. Albatta, yozuvchini dunyoqarashi u yaratgan badiiy asarlarda albatta o'zini aksini, inikosini topadi. Shuning uchun ham men o'ylaymanki, o'sha Farida obrazi shunchaki sevgi muhabbatga berilgan, o'sha bitta yigitni yaxshi ko'rib qolib, shuni orqasidan o'sha haligi xiyonatini kechira olmagan holda haligi o'qituvchilik kasbini orqasidan boshqa nima deydi, qishloqlarga yo'l olgan qiz obrazi desek katta xato qilgan bo'lamiz. Farida badiiy qahramoni bu jamiyatda o'z o'rnini topa olgan qahramon hisoblanadi. Chunki agar Feridani o'rnida boshqa adabiy qahramon bo'lganida u o'sha ilotsizlikdan haligi nima deydi, muammolarning ko'pligidan boshqa yo'ldan ketishi mumkin edi. Lekin Ferida o'zi uchun eng munosib bilgan haq yo'lni tanladi. Ya'ni u o'sha o'zini vataniga biror bir hissa qo'shish maqsadida o'sha eng chekka qishloqlarga borib, o'sha yerdagi Türk bolalarini ilim o'rganishlari uchun, ularni harf tanishlari uchun, savod chiqarishlari uchun o'zini katta ulushini qo'shgan qizlardan biri hisoblanadi. Shuning uchun ham o'sha Rashod Nuri Guntegin o'zini o'sha egallagan kasbidan kelib chiqqan holda Farida obrazini aynan o'qituvchi ayol sifatida tasvirlagani menimcha muhim ahamiyat kasb etadi. Men nazarimda o'sha Rashod Nuri Guntekin meni o'qituvchi bo'lgan o'zi o'sha hattoki xalq ta'limi Turkiya xalq ta'limi vazirligida yuqori lavozimlarda ham ishlagan. O'sha nazarimda bu o'sha Turkiya ham katta davlat, o'sha toki Anadolugacha bo'lgan hududlarda, bu Anadolu hududlari Turkiyani o'sha paytdagi rivojlanmagan hududlari hisoblangan. Shu yillargacha borib shunday hayotda ham nima deydi, o'zida kuch topa olgan ayollar obrazini aynan Faridada jonlantira olgan deb o'ylayman. Masalan, Zaynilar qishlog'iga borgan paytda o'sha maktab xuddi qabristonda orqasida joylashgan bo'ladi. Juda ham xuvullagan, xarob, abgor holatda bo'lishiga qaramasdan, hayotda bu murakkabliklari, bu mashaqqatlari Faridani hech qachon cho'chitmaydi. Masalan, Faridani o'rnida boshqa qiz bo'lganida o'sha kuni to'rva xaltasini ko'tarib, to'g'rimi? O'sha o'zi sharoiti yaxshi bo'lgan joylarga ketishi mumkin edi. Lekin o'sha o'zini kasbiga bo'lgan sadoqati, o'sha vatanga bo'lgan muhabbat tufayli eng sharoit og'ir bo'lgan qishloqlarda ham o'ziga kasbiga bo'lgan sadoqatini, vataniga bo'lgan muhabbatini eng chiroyli usulda izhor qila olgan adabiy qahramonlardan biri deb o'ylayman. Nilufar opa, boshda qaraydigan bo'lsak, Farida ismi bilan beryapti-da qahramonni. Keyin Choli qushiga aylanyapti, Choli qushidan Gulba shakarga aylanyapti. Umuman, keyin Ipak qurtiga aylanyapti. Shunaqa shaddod qiz umri tutqich bermas, asov suvdek o'tdi ketdi.
g'urur bilan bosib o'tgan yo'llarida juda ko'p yiqildi. Mana o'sha jarayonlarda ko'ryapmiz. Xo'rlandi, zorlandi, sog'indi, toldi va yo'qotdi. O'zi aslida Farida bu yo'lda nimani izlayotgan edi? Xo'p, Farida bu yo'lda haqiqiy muhabbatni izlayotgan edi. Haqiqiy sadoqatni izlayotgan edi. Chunki har qanday ayol erkak kishi tomonidan o'ziga sadoqatiga nisbatan o'sha sadoqat bilan javob topishini xohlaydi. Lekin Kamron avval Narimon ismli ayol bilan, keyinchalik Yevropada o'sha Munavvar ismli ayol bilan o'sha ishqiy munosabatda bo'lganini Farida hech qachon o'ziga hazm qila olmagan. Shuning uchun ham haqiqiy muhabbatini izlayotgan edi. Ayol qalbi juda nozik va sirli bo'ladi. Unga yo'l topish uchun ba'zida ming so'qmoqdan o'tish kerak. Yoki minglab qal'alarni zabt etish kerak-da. Ba'zida esa uni qalbini zabt etish uchun birgina so'z kifoya qiladi. Kamronda o'sha bir so'zni topish uchun, uni aytish uchun nima yetishmas edi? Faridaga o'sha so'zni aytish uchun o'sha sevgisini aytish uchun nima yetishmas edi nazaringizda? Meni nazarimda Kamronda bunga nisbatan iroda, o'sha matonat yetishmagan deb o'ylayman, chunki Kamronda o'rnida boshqa inson bo'lganida albatta o'zini xiyonati tufayli mana shunday muhabbat yomon xotima bo'lganidan keyin albatta Feridani izlab topgan va unga albatta sevgi izhorini qilgan bo'lardi. Lekin unda badiiy asar o'zini o'sha badiiyligini, murakkabligini, o'zini chiroyli mohiyatini yo'qotib qo'ygan bo'lardi. Shuning uchun ham asarda ana shu Feridani aynan o'jar, shaddod, o'sha o'zini muhabbatidan ko'ra g'ururini ustun qo'yadigan qahramon sifatida, Kamronni esa unga nisbatan o'sha jicha zaifroq, kuchsizroq, o'sha muhabbatini topishga, un Feridani topib turib, sevgi izhor qilishga kuch topa olmagan badiiy qahramon sifatida gavdalanadi. Asarni o'qish jarayonida bitta joyiga e'tibor qaratdim. Bu savolni berishdan yana bitta maqsad, aynan mana shu asarni o'zida haligi oxirida Xayrullo bey Faridaga bo'lgan hujumlarda sevgi izhorlarini oldini olish uchun haligi odamlar ko'zi uchun shunchaki nikohiga oladida, oxirida o'limidan oldin bitta Kamronga xat yozadi. Xayrullo beyning Kamronga yozgan bir xati nazarimda Kamronga nima yetishmasligini butunlay ochib bergandek. Ko'nglimning roziligiga qaramasdan senga nainki Ferida kabi nodir qizni, hatto uyimdagi mushukni ham bermas edim. Nachora bu telba qizlarga hech aql o'rgatib bo'lmas ekan. Senga o'xshash quruq, qalbsiz odamlarning nimasini yaxshi ko'rishar ekan, hayronman. Mana shu gapdi o'zi Xayrullo berdi. O'sha yozgan oxirga Kamronga yozgan xatida Faridani nima uchun Kamronni yaxshi ko'rganiyu, nima uchun bu yo'llarda azob chekkanini butunlay ochib bergan nazarimda. To'g'ri. Endi Xayrullo bey obrazi haqida ham to'xtaladigan bo'lsak, bu romanni o'qiganimizda juda ko'plab o'sha g'iybatchi, fisq-fasodchi nima deydi? Odamlarni qilgan ishlarini gapirib o'ziga katta nima deydi orom topadigan odamlar haqida ham fikr yuritiladi. Men masala asarni o'qib turib nahotki yaxshi odamlardan ko'ra yomon odamlar ko'pchilikni tashkil qilsa deb juda ham taajjublanganman. Lekin bu romanda o'sha yaxshi odamlarni eng chiroyli timsoli sifatida Xayrullo bey gavdalanadi. Endi Faridadek go'zal, maftunkor, latofatli, jozibali ayol turganida galchi uni hasmi halol sifatida uni shar'iy nikoh asosida halollab olgan bo'lsa ham Xayrullo bey eng zo'r insoniylik namunasini ko'rsata olgan, o'sha erkaklik his-tuyg'ularini, hirslarini jilovlay olgan qahramon sifatida gavdalanadi. Bunday ishni menimcha millionlab odamlarning orasidan faqatgina bitta odam qila olishi mumkin xolos, u ham faqatgina o'sha badiiy asardagi Xayrullo bey
badiiy qahramoni qila olishi mumkin xolos, chunki boshqa erkaklar bunday ishni qilishga qodir emaslar deb hisoblayman. Chunki Faridada qizni ko'rganda mana o'sha hayot nima asar davomida ko'ramiz, Faridani qo'lga kiritish uchun ne yigitlar nima deydi, hattoki Faridani xo'rlashgacha, o'shani qiynoqlarga solishgacha majbur bo'lishdi. Chunki uni boshqa qishloqlardan boshqa qishloqqa borib o'qituvchilik qilishiga aynan mana shu erkaklarda yomon ko'z bilan qarashi yoki tinmay sevgi sohor qilishlari Faridani o'sha yillardan bosh olib ketishiga sabab bo'ldi. Nilufar opa shu asarni o'qish jarayonida bir jumlani alohida qayd etib qo'ydim-da. Mana eshiting. Odam zot eng ko'p sevgan kishisi bilan sinaladi. Asarni o'qish jarayonida shu haqiqatga qanchalik iqror bo'ldingiz? Shu fikringizga bitta misol keltirmoqchiman. Aynan Choli qushi romanida bitta epizod bor, ya'ni Ferida o'sha Kamronni xiyonatidan ozor chekib, o'sha Zaynalar qishlog'iga borib, bolalarga dars berayotgan paytda 14 yoshli Munisa ismli qizchani o'sha asrab oladida, shu qiz bilan yashayotgan paytida Kamrondan ko'plab maktublar keladi. Lekin Feridani Kamronga bo'lgan nimasi nafrati shu qadar kuchli bo'lganki, o'sha hattoki Kamron uni maktubini o'qiyotganligini ko'rmasa-da, o'sha Kamrondan kelgan maktublarni hattoki ochib o'qishni lozim deb hisoblamaydi. Bu albatta o'sha Faridani kuchli g'urur sohibasi, matonat, iroda sohibasi ekanligidan dalolat. Albatta Kamron ko'rmagandan keyin yoki o'sha boshqa yaqin qarindoshlari ko'rmagandan keyin, u uzoqda bo'lgandan keyin bemalol Kamrondan kelgan maktublarni ochib o'qishi, o'sha bo'layotgan yangiliklarda Kamronga unga nisbatan qanday kechimalarni boshdan kechirayotganligi haqida o'sha ma'lumotlarga ega bo'lishi mumkin edi. Lekin o'sha yerda Faridani istiroblari garchi erkak kishi bo'lsa ham, o'sha Rashod Nuri Guntegin tilidan juda ham chiroyli satrlarda ifodalanadi. Ya'ni o'sha maktublarni olovga tashlagandan keyin o'sha olovga Faridani termulib qolganligi, o'sha Munisani oldida mana shu maktublarni o'qimaslik uchun qanchadan qancha kuch quvvatini sarf qilayotganligi mana shu manzarada juda ham chiroyli o'z ifodasini topgan. Umuman mana shu ko'radigan bo'lsak, doimo Faridani g'ururini doimo sevgisidan ustun qo'yib kelganini ko'ramiz-da. Endi hayotga o'tamiz-da. Hayotda ham shunday bir hodisalarni ko'ramiz. Yigitlar muloyim erkak kishini aytganini qiladigan qizlardan ko'ra g'ururli, aynan yigitlarni ta'zirini berib qo'yadiganday tuyuladigan qizlarga oshqi beqarorlikni ko'proq yoqtirishadi. Nima uchun shunday ekan? Bu savolingiz o'zida javobi ham mavjud, chunki o'sha siz aytgandek erkak kishini ko'ziga tik qaramaydigan, ya'ni o'sha gaplashayotganda pastga qarab gapiradigan, birorta gapni inkor qilmaydigan, rad etmaydigan qizlarni toifasi o'sha g'ururli, shaddod, o'jar qizlarni toifasiga nisbatan ko'pchilikni tashkil etadi. Feridaga o'xshagan o'sha qizlar adabiy qahramonlar hayotda ham uchrab turadi, lekin ular barmoq bilan sanarli. Ya'ni ular o'zini dunyoqarashiga, o'zini hayotiy prinsiplariga, tafakkuriga ega bo'lgani holda o'sha nima deydi, o'zini g'ururini, or-nomusini, iffatini hech qachon toptatib qo'ymaydi. Shuning uchun ham erkaklar ham albatta o'zini hurmat qiladigan, g'ururi, nomusini ustun deb biladigan ayollarni hurmat qilishlari bu demak o'zini ham hurmat qilishidan dalolat beradi deb hisoblayman. Feridani hayotini ko'radigan bo'lsak, hayoti ayrilovdan boshlanadi. Masalan, o'sha asarni qaraydigan bo'lsak, u xolasini uyida yashaydi. Demakki, o'z-o'zidan ma'lumki, u ota-onasidan erta ayrilgan. Keyingi hayotlarini ham qaraydigan bo'lsak, o'sha Kamrondan ayrildi. Mana Kamrondan chiqib ketyapti, bitta xat yozib ketadi u. Sen bilan o'lguncha ko'rishmayman. Xush qol degan so'zni ham yozmaydi. Sen bilan o'limda uchrashguncha degan jumlani keltiradi-da. Xuddi mana shunday keyingi hayotini ham ko'radigan bo'lsak, o'sha o'zi yaxshi ko'rib, tarbiyalagan Munisadan ham ayriladi.
Hatta ki o'sha oxirida shar'iy nikoh qilib olgan Xayrullo Beydan ham ayrilib qoladi. Umuman mana shu ayriliq Feridani qay darajada topiladi? Xo'p, siz to'g'ri ta'kidladingiz. Feride adabiy qahramoni 2,5 yoshlarida onasidan, ya'ni onasi og'ir kasal bo'lib vafot etadi. Keyinchalik 6 yoshlarida otasidan, 9 yoshlarida buvasidan va keyinchalik o'sha Komron garchi u nima deydi? Tirik bo'lsa ham uni o'lik deb hisoblagan, ya'ni hayotidan umuman chiqarib tashlagan. Siz ta'kidlaganingizdek, uni o'zi uchun o'lganlar ro'yxatiga qo'shib qo'ygan. Shuning uchun ham Feridani hayoti va keyinchalik o'sha siz ta'kidlaganingizdek Xayrullo Beyda o'limi, Munis 14 yoshida o'sha boqib olgan 14 yoshli qizchasi Munisani o'limi. Demak, bunday tahlil qiladigan bo'lsak, bitta inson uchun odam ko'tara olmaydigan azob uqubatlar, g'am tashvishlar Feridani hayotidan o'tgan. Lekin o'sha Farida qishloqlarda kechgan hayoti, o'zi baxshida qilgan, umrida kechirgan mashaqqatlari, qiyinchiliklari tufayli mana shu o'limlarni orqasidan o'sha kechirgan barcha azob uqubatlaridan hech qachon nima deydi, tiz cho'kib qolmagan. Aksincha u yana o'sha Xayrullo Beyda o'limidan keyin ham Xayrullo Beyda vasiyatini bajarish uchun o'sha Komron bor bo'lgan yerlardan nafratlanaman deyishiga qaramasdan o'sha Komron yashaydigan uyga keladi va o'sha Xayrullo Beyda oxirgi vasiyatini bajarish uchun o'sha garchi o'zi bilmasa-da o'zi tomonidan yozilgan xotira daftari va Xayrullo Beyda maktubini mana shu Komron Beyga qoldirib ketishga majbur bo'ladi. Endi bitta inson uchun shuncha ayriliq, shuncha azob, shuncha uqubat og'irlik qilmasmikin deb o'ylaysiz. Lekin inson zoti borki, hammasiga ko'narkan. Mana shu to'siqlar davomida, g'ovlar davomida toblanib boradi. Endi Nilufar opa, so'nggi savol. Mana o'tgan safar o'sha Martin Edenni ham tahlil qilganimizda yoki boshqa asarlarda umuman muhabbat qissalarini tahlil qilganimizda asarning oxirlari deylik o'sha Martin Edenni ham fojia bilan yakun topadi. Asosiy qahramonlardan biri vafot etadi yo biror falokat yuz beradi. Deylik o'sha Anna Karenina'da ham xuddi o'shanday o'tgan kunlarda kumushdan ayriladi Otabek. Endi cholqishiga qaraydigan bo'lsak, shuncha zahmatlarni chekib-chekib oxirida mukofot bilan taqdirlanadi. Sizga mana shuni oxiri, yakuni qay darajada ta'sir ko'rsatgan? Asarda tuzilishiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, mazkur asar 5 qismdan iborat bo'lib, uni 4 qismi xuddi memuar asar sifatida o'sha Feridani boshidan kechirgan hayoti bo'yicha yuritilgan xotira kundaligi asosida fikr yuritilsa, oxirgi 5-chi qismi bu Ferida bilan Komronda o'sha birga topishish nimasiga, masalasiga e'tibor qaratiladi. Boshqa asarlarga murojaat qiladigan bo'lsak, masalan Anna Karenina, Lev Tolstoyning Anna Karenina romanida o'sha Anna Karenina jamiyat tomonidan qo'yilgan taqiqlarga, taqiblarga qaramasdan o'sha Vronskiyni sevishda davom etadi. Ya'ni bu uchun, bu uning uchun lazzatbaxsh, farahbaxsh lahzalar edi. Lekin oxir oqibatda u mana shu rohatni to'lovini o'lim bilan to'lagan. Masalan, Jek Londonda Martin Eden romanida ham xuddi shunaqa holat. Martin Eden garchi romanda boshida Martin Eden azob uqubatlar bilan yashagan bo'lsa-da, lekin keyinchalik bitta inson nimagaki erishishni orzu qilgan bo'lsa, hamma martabalarga, hamma rohat farog'atlarga erishgan. Shuning uchun ham oxirida har qanday rohatni to'lovi albatta bo'ladi. Shuning uchun ham Ferida o'sha asarni boshidan oxirigacha, ya'ni 4 qism mobaynida qanday azob uqubatni, mashaqqatlarni boshdan kechirgan bo'lsa, albatta hayotni nima deydi, to'lovi bilan birgalikda har qanday mashaqqat uchun beriladigan mukofot ham bo'ladi. Shuning uchun Ferida o'sha Komronni muhabbati bilan bir qatorda uni xiyonatiga nisbatan javob berolmagani
uni o'sha boshqa adabiy qahramonlardan farq qildiradigan jihati bor deb o'ylayman. Shu yerda asarni o'qish jarayonida bevosita o'zimizni O'zbekiston xalq yozuvchisi O'tkir Hoshimovni bir haligi daftar hoshiyasidagi bitiklardagi bir jumlalar esimga tushib ketdi-da. Ayol teskari magnitga o'xshaydi. Undan qancha uzoqlashsang, shuncha yaqinlashadi. Unga qancha yaqinlashsang, shuncha uzoqlashadi. O'sha haligi o'rtada sizga savol berdim-ku, nima Kamuron de o'sha muhabbatini aytish uchun Faridaga o'zini butun qalbini to'kish uchun nima yetishmas edi degan gap aytdim-ku. Xuddi o'shanda u nima deydi? Shu teskari magnit asosida harakat qilib ko'rdi. Lekin o'sha dan baribir o'sha narsaga erisha olmadi. Sizning nazaringizda butun asarning g'oyasi ikkovini ikki muhabbatni bir-biridan ajratib turib, keyin yaqinlashtirgan narsani asosiy g'oyasidan ko'zlangan maqsad nima edi Choliqushida? Rashod Nuri Guntegin'de Choliqushi asari bu jahon adabiyotining eng yaxshi asarlari namunasi hisoblanadi. Ya'ni bestseller asarlar toifasiga kiradi. Demek bestseller asar bo'lgandan keyin boshqa yozilgan ko'plab asarlardan o'ziga xos xususiyatlari bor. Demek aynan Choliqushi romanini o'ziga xos xususiyati shundan iboratki, aynan Ferida Kamronni muhabbatini garchi u xiyonat qilsa ham qabul qila olgan taqdirda u o'sha adabiy bosh adabiy qahramon darajasigacha ko'tarila olmagan bo'lardi. U aynan o'ziga yarasha haligi aql idrok sohibasi, matonat, g'urur sohibasi bo'lganligi uchun ham Kamronni xiyonatiga undan qochish bilan hattoki siz aytganingizdek, o'sha o'limda ko'rishguncha degan iboralari bilan xayrlashishiga to'g'ri kelgan. Nilufar opa asarni o'qish jarayonida aynan o'shandagi gaplarni yozib qo'ydim-da. Nazarimda asardagi Kamronning bir o'xshatishi asarning butun bir g'oyasini ochib bergandik. Xat yozadi-yu. Ferida tog'larda bir o't o'sadi. Otini bilmayman. Odam uni qancha hidlasa, bora-bora hidini payqamaydigan bo'lib qoladi. Bu ajoyib hiddan mahrum bo'lgisi kelmagan kishi uni ma'lum muddatga uzoqlashtiradi. Davosi shu. Ehtimol ikkisi ham ana shu beg'ubor, pok hiddan mahrum bo'lishni istamaganligi uchun ham mana shunday sinovlarni boshdan o'tkazgan bo'lsa kerak. Shunaqa o't bor ekanki, o'sha o't hidlagan sari odamni hidlagisi kelaveradi. Lekin oxirida mana shu o't hidini payqamay qolar ekanda, hidlasa ham hidi kelmaganday tuyular ekan. Uni hidini yana qayta hidlash uchun undan ma'lum bir muddat uzoqlashish kerak degan. Demak, sizning fikringizcha aynan shu guldi hidini boshqatdan tuyish uchun uzoqlashish kerak. Kamron bilan Faridani o'rtasidagi masofa uzoqlashgan. Meni fikrimcha emas, asarda mana shu Kamronni o'rtadagi ayriliq azoblarini aynan mana shu so'zlar bilan ifodalab bergan yozuvchi. Lekin bir ta narsada bu yerda ikkalasi bir-birini topishish epizodiga ahamiyat beradigan bo'lsak, na Farida, na Kamron bu muhabbatni yaxshi xotima bilan yakun topish uchun kurashmagan. Bunda Xayrullo Beyni alohida muhim nimasi bor? Roli bor. Roli bor. Agar Xayrullo Bey o'limidan oldin Feridaga vasiyat qilib, o'sha o'zi yashirincha o'g'irlab qo'ygan Faridaning xotira daftarini va o'zini maktubini qo'shib berib yormaganda, ikkita yosh hech qachon bir-biri bilan topishmagan bo'lardi. Faridada g'urur ustunlik qilardi, Kamron Beyda ilotsizlik, o'sha zaiflik, irodani yo'qligi xalaqit bergan bo'lardi. Shuning uchun ham o'sha Rashod Nuri Guntegin tomonidan qahramonlar shu tarzda chiroyli va o'rinli qilib tasvirlanganki, o'sha ikkita yosh muhabbatni chiroyli intihosi uchun kurashmagan, balki bu yerda Xayrullo Bey degan alohida o'sha yagona qahramon ularni muhabbatini chiroyli intiho topish uchun kurashdi. Sharq adabiyotini o'ziga xos o'sha donishmand odami sifatida har bir nima deyman mana ko'ramiz-u mumtoz adabiyotda ham o'sha donishmand odam yoki ertak rivoyatlarda ham donishmand odamning topqirligi va so'zamonligi tufayli haligi nima deydi ikkita dil yana bir butun bo'ladi. Nilufar opa,
mazmunli suhbatingiz uchun katta rahmat. Siz bilan yana boshqa asarlarni tahlil qilishda kutib qolamiz. Bu xazinamsan kitob ko'rsatuvi edi. Yana sizlar bilan ko'rishguncha deb qolamiz. Xayr, salomat bo'linglar.